127-chi hikoya chumolini qutqardi. Hozir ismini xotirlay olmaydiganim Usmonli amaldorlardan bir zot Istanbulning Anadolu atrofida Aranqoy tarafida Jami Sharif qurdirayotganligi uchun har kuni oqshomda saroydan chiqib, qurilish qanday borayotganini nazorat qilgani borardi. Bir oqshom har safargidek qurilishni nazorat qilgani keldi. Qarasa ohak so'ndirilayotgan chuqurga tushib ketgan chumoli qaytib chiqa olmayapti. Ulzot hassasini uzatib chumolni chiqardi-da saroyga qaytib keldi. Shu kechasi ulzot tush ko'rdi. Shuda bu so'zlarni eshitdi. Bugun chumoliga qilgan rahmdilliging uchun gunohlaringni avf etdim. Jannatimga kirishga haqli bo'lding. Izoh va o'git, agar mu'minning niyat xayrli bo'lsa, faqat Alloh uchun qilsa, uning oqibati ham xayrli bo'ladi. Insonning orzu umidi janobi haqning rizosini qozonish bo'lsa, g'ayrati, mehnati va intilishi ham u yo'lda bo'ladi. Ko'rib turibsizki, Allohning roziligi, rizosi go'yo kichkinagina ish bilan qozoniladi. Buning uchun Alloh biror bahona, sabab yaratadi. Inson uni ado etadi. Bularning hammasi Allohning lutfidir.